Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatgan obunachilarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz, vatandoshlarimiz, sizlarga super bomba bo'lgan aksiyani e'lon qilamiz. O'zbekiston Airways aviakompaniyasi 31 yilligi munosabati bilan O'zbekiston bo'yicha va undan tashqari chet davlat barcha aviaqatnovlarga 30% lik chegirma e'lon qildi. Chegirma bugun 28-yanvar kuni soat kechqurun 12:00 dan ertaga kechqurun 23:59 gacha davom etadi. Ushbu chegirmalar 2 yoshgacha joy berilmaydigan bolalarga amal qilmaydi va 2 yoshdan boshlab uyog'iga ham chegirma va barcha katta yoshdagilarga ham 30% lik chegirmani e'lon qildi. 28-yanvar kuni bugun kechqurun 12:00 dan boshlab ertaga kechqurun 12:00 gacha bo'lgan vaqtda 30% lik O'zbekiston havo yo'llari 31 yilligi munosabati bilan tashkil topganini 30% lik chegirma e'lon qildi. Bemalol qo'ng'iroq qilib, onlayn tarzda ham biletlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin. Super bomba, bunaqasi bo'lmagan. Shoshilinglar, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, onlayn tarzda ham yoki aviakassamizga kelib ham biletlarni xarid qilib olsalaring bo'ladi. Bizning aviakassamiz stansiya metro Saliyarova, u sariq metro ko'rinib turibdi, qizil znak. O'sha metrodan chiqqan sizu birinchi vihib, birinchi liniya stansiya metro Saliyarova, metrodan chiqib oq birinchi vihibdan o'ng qo'lga qarasangiz, mana notarius, yurist, advokat, perevod, mana aviakassamiz ham ko'rinib turadi. Aviakassamizni ham o'qing. Mana aviakassa Fly Vostok. Bemalol mana shu yerga kelib, avia biletlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin va onlayn tarzda ham xarid qilib olsangiz bo'ladi. Faqat WhatsApp orqali bugun kechqurun ham yozishingiz mumkin. WhatsApp orqali bemalol biletlarni onlayn sotib olsangiz bo'ladi. Ushbu aviakassamizda sizlarni kutib olamiz. Aviakassa Fly Vostok, bizning raqamlarimiz mana plakatda ham bor. Mana shu yerda bemalol ertaga kelib biletlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin. Shoshiling, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, aksiya chegirmadan foydalanib qoling va barcha do'stlaringizga ulashing. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Fly Vostok ko'k silkada, o'shanga bossangiz avia biletlar haqida o'sha yerda ham ma'lumot olishingiz mumkin. Albatta, Telegram kanalimizga ham obuna bo'ling va ushbu yangilikni barcha yor birodar do'stlaringizga ulashingizni so'rab qolamiz. Kutib qolamiz sizlar bilan Fly Vostok. Ko'rishguncha.